Assalomu alaykum do'stlar. Mana bugun haftaning chorshanba kuni Qo'qon mashina bozoriga keldik. Sizlar so'ragan Captiva, Tracker, Malibu, shunga o'xshagan bir qancha innomarka mashinalarini ko'rsatib, e'tiborlaringizga havola etamiz. Videolarimiz orasiga harakat qilamiz. Cobalt, Gentra, boshqa turdagi mashinalarni ham aralashtirishga. Bizda birinchisi do'stlar, Tracker qop-qora 2019 yil ishlab chiqarilgan 44 ming probegda. Oldini orqasini ochib, yo'lni cho'zmayman do'stlar. Sraza mashinaning narxi bilan egasi nomerini aytaman, ma'qul bo'lsa telefon qilasizlar. Ko'ryapsizlar, orqa oynalari qoraytirilgan, flex tortilgan, ruxsati bor deyapti egalari. O'zingizlar mana aytib o'tilgan 44 ming probegi, 44 ming 900 ekan. Avtomat korobkasi, yo'lni ko'ryapsizlar mana monitor, display. Hop, media tizimi anaqa Android nimaga almashtirilgan ekan-a? Qo'yilgan. Bo'lar kapti qo'yilgan. Hop, mana bu kapti nima qo'yilgan? Parolmi? Dida nima deydi? Duka deydimi? Hop, 3D kovrik tashlangan, benzinda mashina? Benzin. Benzin, gaz qo'yilmagan. 44 ming probegini ko'rsatdik. Bu orqa o'rindiqlar, orqa salonlari. Orqaga ham o'sha 3D kovrik tashlangan. Orqadan ko'rinishi. Aka, narxi necha pul buni? 17 ming dan shu. 17 ming kami bor, kelishiladi. Faqat naqdga berasizmi yo variant barter imkoni bormi kelishdi? Realni har dollar bo'lsa kelishilaveradi. Pul yetmay qolgan joyiga mana eshitdilaringiz, kelishilavorar ekan. Ma'lumot uchun necha raqamlarga telefon qilsangki? 306 40 40 90 90 kodi bilan 90 kodi bilan 306 40 90 raqamlarga telefon qilsa, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Bozoringiz bersangki, videolarimizga bitta-bittadan like bosib, oxirigacha ko'rasizlar do'stlar. Oxirida nima ko'pchilik videomizni o'tkazib, yarim minutni ko'ryapti ekan. Biz harakat qilamiz videomizni oxirigacha mana qiziqarli sizlar turib turgan Malibu Captiva'larni joylab borish harakat qilamiz. Kommentariyada fikrlaringizni qoldiringlar. Do'stlar, kanalimizda innomarka mashinalaridan, innomarka deymizmi, qanaqa deymiz, xullas 2019 yilda ishlab chiqarilgan Lada X-Ray do'stlar. X-Ray tayyor gaz qo'yib qo'yilgani, 55 ming kilometr yurgani va kraskasi top toza deyilayotgani do'stlar. Mezikar pultlari bor ekan, kraskasi toza ekan, 55 ming yurgan ekan. Mashinaning kam ko'si yo'q, endi holati zo'r, minishga tayyor. Narxi necha bo'ldi? 12.5 dan o'tib beriladi. Kelishiladi. Yana faqat naqdga. Faqat naqdga savdo qilinadimi yo variant barter kelsa bo'ladimi? Barter ham kelsa bo'ladi. Salonni ko'rsatib qo'yaman. Gazi bor ekan mana do'stlar, ko'ryapsizlar. Gazi bor ekan. Probegini aytdik, 55 ming kilometr yurganini ruli ko'ryapsizlar. Hammasi zavodga bu mashinaga o'zgartirish kiritilmayapti. Mexanik korobkaligidan, mexanik korobka. Hop. Mashinalarga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Yaxshi. Ha do'stlar, gazni anaqasidan qo'yilgan ekan. 30 talik bolachalikdan 3ta qo'yilgan. Akkuratniy, akkuratniy bo'lib joylanadi orqaga. Ushta 30 talik bolachalik balon qo'yilgan, bu degani 120 ta sig'imli gaz oladi. Aka, bitta to'ldirib olib qancha yuryapsiz? Bitta to'ldirdim 220 yurdim. Ana bilan kondisioner bilan 1 soatcha yurganimda 270 yurdim. 300 atrofida, 500 minusda 300 atrofida yurdim. Narxini aytdik, ma'lumot uchun nomer aytsangiz. 99 lik. 99 kodi bilan 371-28-01. 371-28-01 raqamlarga telegram qilasizlar, batafsil ma'lumotni olasizlar. Telegram, boshqa nimalar ham bor ekan, через internet maqomchi bo'lsanglar, aka bilan murojaatga ko'rishib, mashinani yuvib ko'rasizlar, ma'qul desa, o'g'olashib bo'laverasizlar. Do'stlar, ko'pchilik bizdan Malibu so'rasdi, marhamat, Malibu so'raganlar uchun 2020 yil ishlab chiqarilgan 2 abyomli turbina dvigatelli do'stlar, 2 turbinali, 1.5 emas, bu turbina dvigatelli 2020 yil ishlab chiqarilgan. Hozirgi kunda avtosalonda ushbu mashinaga short yo'q do'stlar. 2020 yil ishlab chiqarilganiga kraskalari top toza, kam ko'si yo'q, minishga tayyor deyapti egalari. Yurgan kilometri
18 bin kilometre yürüyen ekan dostlar. 18 bin yürüyen. Hop. Bir kopri glamur. Hop, zapas balonlar düşmeyen ekan. 18 bin yürüyen, kirasiya toza. İki avyonlik, türbinde dvigitellik, elta. Bundan alışımız mümkün. Narxı dostlar 29 bin değil yaptı. Elbette bu satılış bahası olmaz. Kelişiler yani real nihal dolarını pulu nakliyge, başka liyge karab. Yani kelişiler bahası. İlgesin numarını ayıtağımız makul kese telefon kulası var. Hakim malumat şu numara ayıtaylık. 95. 95 kodu bulan. 010. 07 77 rakamları telefon kulası var. Batafsıl malumat dolası. Teknik olat zor minşete ayarı. Lakin etki beri orası mı generalin? Generalin ki oraya tutar. Makul yüzey etki yana kamerayı telefon kılar. Bozarız birisi. Şu dostlar. Numerge telefon kılarsılar. Batasız malumatı olarsılar. Biz videoyumuzu çözmezden. Aylantırı bile dostlar. Köşatı koşuya hareket kılı yapmaz. Kapotunu açıp, boş kayıtını açıp oturmadık. Makul yüzey telefon kılıyla. 29 bin kamı var. Kelişiladı. Dostlar, hem oylavi, hem yüktaş için, hem uzay yorga. Yetide mesdalik. Lada Largus Cross dostlar 2017 yılı ishlab chiqarilgan ekan qop qora rangda kraskalari toza Briam avion anaqa Renault motor deb aytib o'tyapti ekanlari Renault motor ekan xullas kraskasi toza ekan 16 klapan gazlar qo'yib qo'yilgan injektorlik 4-chi pokoleniya italyan tereduktorli gazlar qo'yilgan necha avionli motor dedingiz 1.6 Renault diske balonlar yetiyor bir kısa şinalar yaşı o uçuk görünüşü bir yoldan yukarısı gibi malalı yük koyup yükken yük taşken faydalanışında mümkün bunu şimdi o gün adam özü bulalı köpeğe gapır bana akıp oturmayayımız salonlar yetiyor biriyle hop bu işe ne dedi lüksü değil mi burası en yaşı top ahır gibi bir anakası komplitasyası ana oxirgi detski o'rindiqlari ham keng bemalol foydalanib o'tirish mumkin. Hali bir xilgi mashinalarda 3-chi qatorga o'tirsangiz, ha, bir xilgi mashinalarda 3-chi qatorga o'tirsangiz, qiynaladi 3-chi qatorda o'tirgan odam tor bo'ladi, o'shaning uchun ham qiynaladi. Ha, bunda 3-chi qatordan ham bemalol o'tirib foydalanish mumkin, ha, qarang. Yo, boshqa ligirovka qilinganmi sizlar? Yo, yo, zavodskoymi? Ha, zavodskoy. Ana ko'rasiz, oralar masofasini. Bemalol oyoq qo'lni cho'zib o'tirib ketaveradi. Narxi 12 ming kami bor deyapsa. Kelishiladimi yana? Kelishiladi. Kelishiladi, 12 ming kami bor. Nechta raqamli telefon qilishsa ma'qul kelsa? 97 kodi bilan 595 71 raqamlarga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni olasizlar. Qo'qonda mashinasi, dokumentda muammosi yo'qmi? O'zim nomim. O'zingizni nomingizda egalaridan do'stlar, egalaridan o'zlarining nomi degan generalni ham qilib beraverasiz. Bo'laveradi. Faqat naqd pulga berasizmi yo ajdani ana bo'lamizchi? Faqat naqdga. Ma'qul bo'lsa telefon qilinglar. Do'stlar, Captiva ishqibozlar uchun Captiva'nın qop qorasi 2012 yil ishlab chiqarilgani. Parovozlari balonlarni ko'rasiz, balonlar yaxshi shinalar yaxshi holatda ekan. Kraskasi top toza ekan. Probegi 66 ming kilometr yurgan, juda kam bu do'stlar, 66 ming yurgan 2012 yil Captiva'ga. Ko'rasizlar oldan ko'rinishini. Xo'p, texnik holati a'lo darajada deyapti egalari. A, yaxshi ham emas, a'lo deyapti. Pulsari kraskasi tozaligini aytdik. Ko'raveran aka. Xo'p, salon ko'rinishlari. O probegi 66 millikini aytdik, media tizimi, avtomatik korobkasi, buyoqlar hammasi zavodskoy holatda, hech qanaqa o'zgartirish, alishtirish kiritilmagan ekan. Xo'p, oldi 3 avionli motorda ochib yurmaymiz do'stlar. 3 avionlik oldi orqa tortadigan motorda bo'ladi, bilasizlar. Xo'p, orqadan ko'rinishi 2-chi qator o'rindiqlari va bu yoqda 3-chi qator o'rindig'i yotiq holatda uni turgizib, kerak paytda foydalanib, kerak paytda yotqizib, yuk yuklash imkoniyati bor. Hozir narxi bilan egasi nomini aytamiz, ma'qul kelsa telefon qilasizlar do'stlar. Narxi qancha edi? 16.5 ming kami bor. Kelishiladi.
Ma'lumot uchun necha raqamlarga telefon qildingiz? 91 91 kodi bilan 200 200 0780 0780 raqamlarga telefon qilishadi, batafsil ma'lumotni olishadi. Faqat naqdli sotiladimi aka? Yo barter variant imkoni bormi? Yo'q. Faqat naqdli sotiladi. Barter qilinadi. Ma'lumot uchun telefon qilsa, bozorlar bersangiz. Xo'p. Telefon qilishdan oldin video chizsa qarab qo'yasiz do'stlar. Bugun haftaning chorshanba kuni Qo'qon mashina bozoridan ko'rsatyapti shu mashinani. Bizdan ko'pchilik Captiva Malibu so'rasdi. Hozir egalar ruxsat bergan mashinalardan biri 2012-yilgi Captiva bo'ldi. 16,5 ming kami bor. Albatta bu sotilish bahosi emas. Ko'pchilik narxlari qimmat ekan deb o'yladi. Boshlang'ich aytilgan narxni eshitib, lekin bu narxlar do'stlar sotilish narxi bo'lmaydi. Bu narxdan anchagina o'tib kelishtirib beriladi egalari. Prosta haligi variant olib qolish mumkin, boshqa olib qolish mumkin deb o'shalarni oldini olgan holatda ko'proq qimmatroq narx aytadi boshida, keyin realni haddorlar bilan savdolashib kelishilgan narxi boshqa holatda bo'ladi. Do'stlar, Lada Largus'ta o'ris Lada kolidan birinchi kol bo'lib o'zim olib kelganman deyapti egalari. Yangi ekan, kraskasi toza ekan, yangi bo'lib endi u 2021 emas, lekin holati yaxshi, yangi holatda. Bir kol menga egalaridan Rossiyadan olib kelib o'zlari minish uchun maxsus nima deydi? Tayyorlab, chiroyli holatga keltirilgan ekan. O'zi olingani ham yaxshi holatda ekan. Prosta salonlari, boshqalari yaxshi holatga keltirilgan ekan. Linoleum qilib, chekol taqib, shunaqa kamkuslar qilingan ekan. Zavodskoy holatda qolgan hamma joyi, detallari aralashgan, o'zgartirilgan joyi yo'q ekan. 102 ming probeyda shinalarni ko'rib turibsizlar. Hozir yaqinroqdan ko'rsataman. Shinalar ham mana yaxshi holatda ekan. Yaqin orada almashtiraman deb o'tirmaysiz balonini do'stlar. Motori do'stlar Renault motori ekan. 1.6 deydimi? Biroq mana bunaqa injektorli gazda qo'yilgan. Propanmi? 4-chi paketli propan mana bunaqa ko'ryapsizlar, ligirovkasini. Mana shunaqa propan gaz qo'yilgan ekan. Xo'p, bitta to'ldirib olib, dalni yo'lda hozir so'ra beraman qancha yurishini egalarini o'zlaridan eshitasizlar do'stlar. Egalari bu orqa o'rindiqlari. Magnetofonni pasaytirib turamiz. Mana. Bluetooth, magnetofon ham Bluetooth ekan. Xo'p, zamon talabi, mexanik korobkasi, bu gazli knopkachasini ko'ryapsizlar bu yoqda. Xo'p, sidinalar o'rindiqlar linoleum qilinganini aytdik, probegini aytdik, 102 ming yurganini, texnik holatini aytdik, yaxshiligini, kraskasi tozaligini ham aytdik. Xo'p, mana anaqasi bo'lamdi, yechib qo'yilganmi bu? Yo'q, zavodchiga bo'lmaydi bu. Uni olib qo'yiladi. Zavodskoy holatda turibdi hozir. Zavodda qo'yilmaydi bu. Bu zavod zavodda bunaqa bo'lmaydi. Keyinchalik olib qo'yishadi. O'zi zapaska tagida bo'ladi. Biz propan tabletka qo'yganmiz tagiga. Zapaska o'rniga propan qo'ygansiz. Nechtali kirdi? 8 talimi, 60 talimi? 60 talik. 60 talik qo'ygansiz. Bitta to'ldiruv qancha yuradi o'shan bilan? 700 km yuradi. 700 km uch yuradi. Qaranglar do'stlar, qachon qo'yganinglar ham esingizdan chiqib qolsa kerak, masalan, rossiyalik nomlar ham turibdi. Rossiyalik nomlari ham turibdi. O'zbekistonga. Hozir dokumentda muammosi yo'q, o'zingizlarni nominglar, olgan odam nomiga o'tib olish, ha? Yoki generallik qilish imkoniyati bor. Xo'p, mana 3-chi qator o'rindiqlari ko'ryapsizlar. Keyin orqalar ham. Aha, 7 mestalik zavodskoy hujjatlari ham o'sha 7 ta mestalik edi. Xo'p, ko'rasizlar, 1-chi qator, 2-chi qator, 3-chi qator. Mana shu nimalari, zavodskoy nimadami, qoplamadami, chekollari? Nima ham bor. Surprizam, bir zibacha yopib qo'yganman. Aha, mana ko'ryapsizlar, yo'qlari bilan bor ekan. Xo'p. Shu do'stlar, hamma yo'g'i zavodskoy holatda ekan. Alo. Yuqoriga bemalol anaqani qo'yib turib, bagajni qo'yib turib, yukni bosib, ichiga 7 odamni bosib, ha, qatnashaveradi. Qayerga bo'lsa, Toshkent, Samarqand, Buxoromi, ha, vodiymi, qayerga anaqa bo'lsa, qatnalaveradi. Narxi necha pul, narx puliga? Narxini endi aka, narxini aytsiz endi bizga. Narxini endi 12,5 ming deyapsiz. 12,5 ming? Realni xaridorlar bilan kelishiladi. Olish niyatidagi insonlar bilan pulini. Toza. Aha. Bemalol minib ko'rishib, ustasiga tekshirtirib, olaveradi. Hali naqa joydan hijolat bo'ladigan joy yo'q-a, texnik holatida. Yo'q. Radnoy holatida. Radnoy ishda zavod qo'ygancha turibdi. Mashin balon bilan hozir 102 ming yurdimi? Mashin o'shanday turibdi. Olganimda ham ashi edi. O'rsit qo'ldan shu balon. Yana bu ancha yuradi bu do'stlar, ha?
yani ancha yuradigan xonada. Continental balon zavod qo'ygan, o'sha balondan turibdi. Xo'p, faqat naqd pulga sotasizmi yo? Ha, naqd pulga sotamiz. Variant barter deydiganlar ham bo'ladi-da, unaqalarga nima deysiz? Yo'q, agar mashina bo'lsa, nima qilaveramiz? Ha, mashinasi bo'lsa, plus minus kelishilgan holatda, kelishilgan muddatda bo'laveradi. Ma'lumot uchun nomingiz? 93 deydi. 93 kodi bilan 976 44 70 raqamlarga telefon qilasizlar. Qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. O'sha Reno deganlari shu. Reno 16. O'sha Reno. Reno motor degani shu. U yaxshi menni boshqa nimalarga qaraganda Reno motorlari endi Jeviski bilan Rossiyani o'zida ham 1000 dollar farq qilaveradi-da mashina. Ha. Bir xil bo'lsa ham motorda o'zi. Qimmat komplektatsiya. Siz do'stlar, ma'qul bo'lsa telefon qilasizlar, batafsil ma'lumot olasizlar. Do'stlar, Captiva ishki bozorlari uchun oxirgi ishlab chiqarilganlaridan 2018-yil ishlab chiqarilgan ekan. Narxi ham avvalgi ko'rsatgan Captivalarga qaraganda qimmat emas. Andijon mashina bozoridan 31 mingga Captiva ko'rsatgandim, qimmat ekan deb ko'pchilik yurtdoshlarimiz e'tiroz bildirgan edi. Mana Qo'qon mashina bozoridan arzoni ham bor ekan, 18-yil ishlab chiqarilgan. 40 ming probegida kraskalari top toza, texnik holati zo'r, minishga tayyor deyapti egalari. Narxi ham do'stlar, unaqa Andijon mashina bozoridagidan qimmat emas ekan do'stlar. Hozir batafsil aylantirib ko'rsatib qo'yaman mashinani. Xo'p, ko'ryapsizlar. 2.4 obyomli motorda, motori ham 2.4 obyomli motor. Xo'p, unaqa buyoqlar ja yo'q, bozorga maxsus tayyorlanmagan, minilayotgan holatdan olib chiqilgan ekan. Probegi ham ko'p emas, 40 ming yurgan. Xo'p, texnik holatini eshitdilaringiz yaxshiligini. Paroglari bor, oynalari qoraytirilgan, hozir ruxsati bor yo'qligini bilib beraman. Xo'p, korobkasi mana avtomat 200. Hammasi o'zini holatda, o'zgartirish yo'q, alishtirish kiritilmagan. Qoraytirilgan oynasiga ruxsati bor yo'qligini hozir so'rab beraman. Ko'p ham videoda cho'zmaymanda, hozir bir qator aylanib egasidan telefon raqamlarini bilib beraman, ma'qul kelsa telefon qilasizlar. Narxini do'sta 24,5 ming kami bor deyapti, 24,5 ming kami bor. Albatta bu sotilish bahosi emas, kelishiladi. Ya'ni handollarni puli naqdiga, boshqaligiga qarab kelishiladi. 24,5 ming kami bor. Savdosi do'stlar, 24 minggacha bo'libdi, bermabdi. 24 mingga berilmadi. Kampiyos qo'shganlarga berib yuboriladi. Do'stlar, batafsil ma'lumotni 88 kodi bilan 210 2100 raqamlarga telefon qilasizlar, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Tanrovkasiga ruxsati bormi aka? Orqasiga ruxsati. Orqasiga ruxsati bor, 1,100,000 so'm to'lab qo'yilgan ruxsati bor. Ma'qul kelsa telefon qilasizlar. Ozoringiz bersan aka? Do'stlar, kanalimizda mana bunday kamyob mashinalardan Kitayski Hover ekan nomi. Hover 2007-yil ishlab chiqarilgan Jeep crossover o'sha Captiva'larniki. Trekkerlarda ko'p obyektlari bor. 2.4 obyomli motor, ham shu katta motor, 2.4 obyomda gaz, metan gazli ustunovka qilingan akkumulyatori. Bu reduktori mana italyansi ekan bo'lsa, italyansi reduktorli injektorli metan qo'yilgan ekan. Bu nima serena amaki? Ha? Serenalari ham bormi? Serenalari ham bor ekan do'stlar. Xo'p, shinalarga e'tibor berasizmi? Ya'ni yaxshi holatda ekan. Oyog'idan yaqin orada balonini almashtiraman deb o'tirmaydi. Razmeri 235ga 65 17 razmerlik uzun holatdagi balonlarda. Probegi do'stlar 205 000 km yurgan ekan. 205 000 yurgan. Mexanik korobkasi start stop qo'yilgan. Ko'rildimi yo'qmi bilmadim. Start stop qo'yilgan. Barri. Xo'p, chexollar taqilgan saloni. Orqasi. Bu o'zi shunaqa 4 ta mestali bo'ladimi, 5 ta, 4 ta? Arqada ham, orqada ham bor. Orqada ham borsa olib tashlagansizlar. Ha, olib tashlagan. Xo'p, aytilgan metani mantiqqa qo'yilgan bo'lsa, mana bunaqa 30 talik temir bolachali balondan 3 ta qo'yilgan ekan, 90 ta sig'imli. O'shanda 90 ta yoza olamiz. Xo'p, mana do'stlar, orqa 3-chi qator o'rin nimasi olib tashlangan ekan. Mana bu o'rindig'i bor ekan, lekin olib tashlangan ekan. Yo turadimi? Joydami? Yo'q, olib tashlangan ekan. Nu o'rnatib olsa bo'ladi yoki yuk qo'yib va anaqa bagaj sifatida foydalansa bo'lar ekan. Kraskasini so'raganlarga bir
30 foiz joyda chaqa chuqqa joylari bor ekan. Ushbu bozorga kelib ko'rib tekshirib olaverasizlar. Narxi necha bo'ldi deylik, amaki? Xotirjon. Narxi necha bo'ldi deylik? 7.5 kami bor. Kelishiladi. Ha, kelishiladi. Telefon qilishaverasiz. Ma'lumot uchun nomingiz? Abdulla 97 kodi bilan 205 0066 0066 raqamlarga telefon qilasizlar, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Xo'p, faqat naqd pulga sotasizlarmi yo barter variant kelishaveradimi? Naqd pul. Faqat naqd o'zimizniki naqd pul. Mana ko'r ishlayapsiz bo'lsa, dehqon egalaridan. Aha, egalaridan olaveradi. Egalaridan aka, mana birinchi qo'l bo'lib olaman desanglar, telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni olasizlar. Imkon qadar naqd pulga sotilar ekan mashina, 7.5 ming kam bor deyapti. O'tib beriladi albatta, bu sotilish bahosi emas. Do'stlar, mana bunaqa Captiva, Malibu'lar bilasizlar, narxida ham rol o'ynaydi, oq, qoraligiga qarab. Narxida 5-10 so'm farq bo'ladi. Xo'p, qop qorasini minaman deganlar uchun 2018-yil ishlab chiqarilgan Captiva'lar bilasizlar, 18-yildan ishlab chiqarish to'xtatilgan. Ushbu mashina 2018-yil ishlab chiqarilgan ekan. Qop qora rangda, kraskalari toza, texnik holati zo'r, minishga tayyor deyapti egalari. Balon shinalari yaxshi, 18 razmerda, kraska toza, orqa oynalar qoraytirilgan, probegi 70 ming probegda. Ko'rasizlar, bu yo'llar ham mana akkuratniy holatda turibdi. Unaqa urinib, shilinib, qirilib ketmagan mashina. Haqiqatan nima deydi, ehtiyot qilib oylab minilgan. Akkuratlar. Hammasi o'zining holatida, o'zgartirilmagan, bir qoplamalar, o'zgartirishlar kiritilmagan. U probegini aytdik, 70 ming. Nimasi, avtomatik korobkasi, podagrik knopkachalari hammasi o'sha biz bilgan Captiva 4 2018-yilgi versiyasi. Narxi do'stlar, narxi. Shu mashinaning narxi 16.5 ming adashib ketgan bo'lsa, 26.5 ming kami bor deyapti. Albatta bu kelishiladi, savdolashib 1-2 so'm o'tib beriladi. Agar mashina ma'qul kelsa, 99 kodi bilan 692 18 47 raqamlarga telefon qilasizlar. Qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Imkon qadar realniy olish niyatingizda kunduzda telefon qilasizlar. Boshqa mashinalarni aytdim. 5-10 so'm o'tib beriladi, tushib beriladi dedim. Bunga aytilgan narxda unaqa katta tafovut bo'lmaydi. O'shanga qarab, video tushunchasiga qarab, narxiga qarab ma'lumotga telefon qilaverasizlar. Do'stlar, Captiva'ni 2012-ga 11-yil ishlab chiqarilgani, kraskasi top-toza deyilayotgani, oppoq rangda ekan. 99 ming probegda, oldi ko'rinishi o'sha holatda qolgan, faqat orqasi poni to'r qilingan ekan, orqasi. Xo'p. Shinalar yaxshi, o'g'il odam yaqin orada balon alishtiraman demaydi. Probegi 93 ming ekan bo'lsa, mana 93866 media tizimlari, avtomatik korobkasi. Xo'p. Avtomatik korobkasi. Orqa oynasiga parda topilgan ekan, flex emas, parda. Qo'ydingizmi? Bo'ldi, lekin nomingizni aytaylik. 91 kodi bilan 677 4-4 raqamlarga telefon qilishadi, batafsil ma'lumotni olishadi. Narxi 14 ming. Bo'lishi ekan, 14 ming bo'lishi. Ma'qul kelsa telefon qilasizlar. Mashina ketyapti mana bozordan. Do'stlar, arzonroq mashina so'raganlar uchun marhamat, 2018-yil ishlab chiqarilgan Nexia 3 kraskasi bitta detalda petnosi bor, qolgan joyi toza, suvaylari butun, kampiyosi yo'q, qo'shimcha jihozlari bor deb aytib o'tilayotgan mashina. 2018, ikkinchi pozitsiya, mokri asfalt. Xo'p, mejigar pultlari bor ekan, balonlar, shinalari yaxshi. Xo'p. Yurganini qancha dedingiz aka? 80 ming yurgan, linoleum qilingan, ruliga e'tibor berasizlar. Rul almashtirilgan, media tizimlari, mexanik korobkasi, 80 ming probeg. Mashina do'stlar, benzinda. Gaz qo'yilmagan. 80 ming kilometrda. Benzinda bosib o'tgan. Texnik holatlari zo'r, minishga tayyormi aka? Minishga tayyor. Petnosi faqat mana shu yerda ekan, do'stlar. Qolgan joyda mana. Mana shu joyda, qolgan joyi toza. Kampiyos yo'q deyapti ekanlari. Xo'p, mana. Benzinda bo'lsa, gazi yo'q. Ochmoqchi emasdim, hozir oldi ochaligiga ko'rsatib qo'ydim. Narxi necha pul deydi aka? Qancha? 77 kami bor. 77 kami bor. Kelishiladi. Faqat naqd pulga beriladimi yo? Naqd pulga aka. Barter ajdaniya bo'ladimi? Yo'q.
Nakulga. Bankter bulur arzane yok. Arzane yok, bankter var. Bank verilir arzane. Bank verilir arzane. Malumat şu numarız? 33 kodu bulan. 007 0590 rakamlar etmiş son klaslar. Olgen ayetilmeyen malumatı uşa rakamlardan olaslar. Yumuşak balon koyulgen eken. Şimdi bu dostlar videomuzda avvalda arzan moşne de geldik. Bu özünün halatı da arzanmaz. Prosta Malibu Captiva'lığa yakarken de arzan. Biz avvali videolarımızda avvali göstereceğim moşnelerimiz Malibu Captiva'lığı için. Malibu Captiva'ya pulyo yetmeyen neyse Cobalt olmakçı bugünler için göstereceğim moşnelerini. Makuluyorsa telefon klaslar. 7700 kan var diye yaptı. Albatta bu yan satılış bahasımız kelişleri çöp ötüp verirler dostlar. Dostlar, Avtobazor kanalıda bana bunaka Özbekistan'a sanoğlu girip yiyen maşinelerden Equinox 2020 yılı işler çıkarılırken kreskeleri, top toza, kem köyüsü yok, minişe tayyor diye yaptı geleri. Rabigini kaç edildiğinizdeki? 40.000 yürgen. 40.000 yürgen. Hop, ayıp ötkenimizde iki teyni olatı zor, minişe tayyor. Hop. Orkonalar qoraytirilgan ekan, tandir o'xtasi bor ekan orqada. Probegini aytdik, 40 ming yurganini bu yoqda media tizim, monitorchasi, avtomat korobkasi, bu yoq hammasi o'sha kojinli zavodskoy chexollari bu yoqda. Elektron kamera, orqa oldini boshqasini ochib bilmayman do'stlar. Sizlarga narxi bilan egasi nomerini aytaman. Ma'lumotga esa telefon qilasizlar do'stlar. Mashina Qo'qon mashina bozorida turibdi hozirda. Redline ko'ryapsizlar. Diska balonlari ham o'sha zavodskoy holatda. Ko'pchilik hozir jentralarni shunaqa redline qilyapti. Bunda tayyor zavodskoy redline holatida. Xo'p, hozir mashina narxi bilan egasini telefon raqamlarini aytaman. Ma'qul kelsa telefon qilasizlar. Aka narxi necha bo'ldi? 33000 kami bor. 33000 kami bor. Kelishilari. Do'stlar, mana hozir avvalgi videolarimda katta yo'llar ko'rsatdim-da. Ha. Hop, 18-yillik Captiva'lar ham shu 30000 gacha baho aytilyapti. Bu 20-yil i Captiva'dan yaxshimi aka? Equinox. Equinox. U o'sha nima deydi? Uni o'rniga chiqqan mashina, turbina dvigatelda. Narxi ma'qul kelsa telefon qilasizlar. Necha raqamlarga telefon qilishadi? 93lik. 93 kodi bilan 047 271. 271 raqamlarga telefon qilasizlar. Qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Imkon qadar real olish niyatingizda kunduzida O'zbekiston vaqti bilan telefon qilishdan oldin videoda chislasiga qarab telefon qilasizlar. Bozoringiz bersanki. Xo'p, 33000 kami bor ekan, ishtilaringiz texnik holati zo'r ekan. Bu mashina hozir shot berilmayapti. Avtosalonlarda ham shot yo'q Equinox'ga. Bozordan istab topib olasiz agar xonani olib minmoqchi bo'lsangiz, faqat bozorlardan olishingiz mumkin. Yaqindagina do'stlar, avtosalon narxlarini chiqardim. Agarda avtosalon narxlari ham qiziq bo'ladigan bo'lsa, bundan oldingi chiqargan videolarimni kirib ko'rsalaringiz, Andijondagi AS Andijon avtoservisdan barcha turdagi mashinalarni narxlarini chiqarganman. Batafsil ma'lumotni o'sha videoyimiz YouTube ham ko'rib, batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Do'stlar, avtobozorda Mercedes 180 kuzov, sechka deb bayam shunaqa 180 bilganlar kommentariyada yozib yuboringlar. 96-yil ishlab chiqarilgan ekan. Kraskasi ikkita eshigida bor ekan, qolgan joyi toza, radnoy suvaylari butun, kam ko'z yo'q, bemalol tekshirib olaveradi deyapti egalari. Balonlari yaxshi o'rtacha holatda ekan, salonni ko'rsatib qo'yamiz. Gazda qo'yib qo'yganingiz bu mashinaga do'stlar. Nechtali metan qo'yilgan edizdagi? Ustali, temir metan pakelini qo'yilgan, pioner magnitofon qo'yib qo'yilibdi. Yurgani qancha? 400000 yurgan. Texnik holatlari qanaqa? Motor, xadovoy, korobka yaxshimi? Hamma yo'g'i zo'r. Hamma yo'g'i zo'r. Narxi necha pul? Narxi 6000. 6000 kami bor, kelishiladi. Ma'lumot uchun nomeringiz? 94-00-2-07-21 94 kod bilan 002 07 21 21 raqamlarga telefon qilasizlar, qolga aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Hech pulga bermaganingizni bilsak bo'ladimi? Endi aka bo'lsa. Realniklar bilan kelishasiz. Yili necha? 96. Shu do'stlar, ismini ko'ryapsiz. 6000 kami bor. 6000 kami bor. Kraskasini aytdik, yilini aytdik, nomerini aytdik. Ma'qul kelsa telefon qilasizlar, metallari bor ekan. Videoda cho'zmadim do'stlar. Videoda cho'zmasam dangal-dangal aytib qo'yayotganim uchun videomizga bitta like bosib, kommentariyada fikringizni yozib qoldiring do'stlar.